bugungi mavzumiz bizlar string ma'lumotlar turlari o'tamiz string bu matn degani ya'ni o'tgan mavzularimizda qisqacha gaplashganik. bugun batafsilroq to'xtalib o'tamiz oxirgi marta bizlar e, boolean ma'lumotlar turlari ya mantiqiy ma'lumotlar turlarini o'tgandik bugun esa string string o'zi nima degani ya'ni satr satr bu shunchaki e, belgilardan tashkil topgan hisoblanadi umuman olganda bizlarda ma'lumotlar turlari paytenni oddiy va murakkabga bo'lgan edik bizlar bugun stringni o'tganimizdan keyin oddiy ma'lumotlar turlarini tugatamiz bularni murakkablari bular keyingi darslarda o'tamiz umuman olganda undan tashqari misol uchun ma'lumot turlari yana xususiyatlarga qarab bo'linadi ya'ni sequenc type bu degani ketma ketlik deb tarjima qilsak bo'ladi bularga nimalar ketadi ketma ketlik misol uchun string bizlar aytdikki chunki belgilardan tashkil topgan ma'lum bir ketma ketliklardan tashkil topgan bo'lsa biza sen ma'lumotlar taypi hisoblanadi list misol uchun list lisda o'tamiz boshqa dasturlash tillarida ko'pincha massiv yoki array deb chalgashtirish mumkin lekin bu umuman boshqa mau turlari hisoblanadi keyin tap hozircha misol uchun shular asosiy sekons ma'lumotlar turlari hisoblanadi bugun bizlar aynan stringga to'xtalib o'tamiz avvalambor bizlar stringni qanday qilib yaratilishni ko'rib chiqishimiz kerak boshidagi ikki usulda single quotes va double quoteslar ko'rgandik bizlar va ular qanday farqlari haqida bizlar bugun triple codsni ko'rib chiqamiz va qolgan uh, ikkita odatdagi biza yaratganda nima farqligini misolda ko'rib chiqamiz misolla yozamiz s bir mana single cloud uchun so, hello yozsak keyin print avvalambor taypini tekshirib ko'ramiz type s mana b natijasini ko'rsak string ma'lumot turi chiqadi xuddi shunday double qilishimiz mumkin ham ko'rganingizda endi triple ya'ni uchtalik bu holatda ham xuddi shunday endi asosiy farqi nimada ularni boshidagi ikkitasini farqini biza o'tgan darslarimizda ko'rdik ya'ni biron biri ichida ishlatmoqchi bo'lsak double yoki single ya'ni bittalik yo ikkitalikda ishlatishimiz mumkin edi A bunda 3 talikda bo'lsa ham xuddi shunday mantiqiy davom ettirsak bo'ladi uchtalikni ichida biz bemalol bittalikda ishlatishimiz mumkin Albatta, va E. Ha, natijasini chiqaramiz Type'ni tapni ya'ni qiymatni ko'rish chun o'zgarishi uchun o'zini chiqaramiz mana ko'rib turganimizdek bizlarda birato'la ham um, single clods double cods natijalar chiqadi ya'ni ulardan uh, farqli o'laroq bizarda tripleda bitta qator emas bir nechta qatorga yozishimiz mumkin akan ma'lumotlarni hozir ko'ramiz natijada mana ko'rganimizdan keyin mana bu yerda yana boshqa hi deb qo'yishimiz mumkin natija chiqdi e, va xuddi shunday <shul> ha, natijani ko'rishimiz mumkin endi sar satrlar qanday qilib e'lon qilish usullarini ko'rdik ya'ni ular ustidan amallar bajarishni qaraymiz ya'ni qanday sar qo'shish amali concatenation, yani ularni qo'shish deganda son qiymatlarini emas aksincha ularni birgalikda ya'ni ulab qo'yishni nazarda tutiladi bu yerda ham xuddi shunday bu yerda bo'lsa ko'paytirish ko'paytirish bo'lsa xuddi shunday boyagidey qo'shish kabi biz bizni arifmetikami ya'ni bir necha marta shuni takrorlashni nazarda tushisa bo'ladi misollarda qarab chiqamiz <coughs> birinchi miqdori o'nk misol uchun aytaylik print natijasini s 1 qo'shilgan s ikki deb chiqarsak ikkalasini nima qiladi bizlarda ketma ket qo'shilgan holda natijasini chiqaradi yana bir misol misol uchun yigirma deb qo'ysak bu 10 bilan yigirma ya'ni o'ttiz deyishimiz mumkin yo'q asli 30 emas ya'ni o'n yigirma ikkalasi birma bir ketma ketlikda qo'shiladi bu yerda satr ko'rinishida ixtiyoriy xohlaganligimizda bizlarda son qiymatlarimiz uni belgilaridi hisobga olgan holda ketma ket qo'shiladi ko'paytirish ham xuddi shunday misol uchun mana ikkiga ko'paytirsak bizlarga bu o'zgaruvchini delami adashtirmaslik uchun ya'ni yigirma natijasi chiqmaydi bizarda aksincha o'n o'n un, ya'ni uni shuncha marta takrorlash deb tushunsak bo'ladi ya'ni bizaga takrorlash qilib beradi aynan bu yerda son emas xohlagan ko'rinishdagi belgi yoki matnlardai qilishimiz mumkin mana ikki xohlasak o'n marta yozishimiz mumkin mana xuddi shunday ya'ni bu yerda natija shuni ko'rib shunday turganingizdekbizda asosan ikkita qiymatlar ya'ni qo'shish amalgaham bir bir takrorlab aytib yubormoqchi edim ya'ni qo'shishda aynan satr bilan satrga qo'shishda bajariladi bizlar misol uchun bunaqa harakat qilib ko'rmoqchi bo'lsak hatto bu yerda son bo'lgan taqdirda ham bizlar nima bizardanmbo'la xatolik beradi ya'ni e, satr ko'rinishidagi ma'lumotlar turida in butun sonlarda qo'shilmaydi o'tganimizda e, ma'lumotlar turini bizlarga yo unisi yo bunisiga konvert qilishimiz kerak yana bir muhim funksiya bor bizlarda aynan matnni turdagi ma'lumotlar turlarda ya'ni bu nima lng ya'ni un, ularni uzunligi ya'ni uzunligi deganda bizlarda satrda aynan nechta belgidan tashkil topganligini aniqlovchi funksiya hisoblanadi bu funksiya argumentida yo biron bir o'zgaruvchi yoki to'g'ridan to'g'ri tuğru, matnni qabul qilishi mumkin misollarda qarab chiqamiz aynan s bir misol uchun yozaylik kod so'zini print ln qilib uni uzunligini aniqlash uchun s 1 mana ko'rib turganimizdek 1 2 3 bizlarda 4 ta belgidan tashkil topgan ekan mana ko'rib turganimizdek ta. agar xuddi shunday bizlar bironta qo'shsak aytaylik 5. bu yerda ham huddi shunday to'rttagayana bitta belgi qo'ydik mana bizlarda 5 ta belgi hosil qildi bu bizlarda uzunligini aniqlab bera ekan juda oddiy va sodda ko'rinishda ko'rinishdagi misol yana oxirgi misol ko'rsataman ya'ni o'zgaruvchi emas to'g'ridan to'g'ri misol uchun bir ikki uch to'rt besh aynan satrni o'zini ham ko'rishimiz mumkin mana besh olti yetti sakkiz xuddi shunday sakkizta belgi bizlar boya boshida string ma'lumotlar ta'rif berganimizda ya'ni string bu matnlar dedik matnlar esa belgilardan tashkil topgan dedik xuddi shunday belgilardan tashkil topganligi sababi biza har bir belgini o'z o'rni tur bor ya'ni indeks deyiladi ularga indeksni bilgan holda bemalol murojaat qilishimiz mumkin biron bir individual ya'ni yakka biron bir belgini bemalol bizlar nima qilishimiz mumkin ekan qiymatni olishimiz mumkin ekan bu yerda indeks bo'yicha har doim ko'pchilik dasturlash tillarida noldan boshlanadi nol bir ikki uch ya'ni bular oddiy qilib aytganda tartib raqami hisoblanadi boshqa dasturlashdan o'laroq paytenda yana bir imkoniyati bor Manfi indeks bo'yicha ya'ni mana oxiridan boshlab minus bir minus ikki va azo xuddi shunday kamayish tartibi bo'yicha biza ko'rishimiz mumkin musbatlari ko'payish tartibidaendi aynan biron bir elementga yoki belgiga qanday qilib murojaat qilishni ko'ramiz bu juda oddiy sintaks ya'ni shunchaki bu yerda ma shu biron bir o'zgaruvchi matnni yoki string turdagi o'zgaruvchiga misol uchun kvadrat houslarni ochgan holda ichida nima qilar ekanmiz uni indeksini e, yozar ekanmiz aynan qaysi belgini bizlar olmoqchi bo'lsak misol uchun birinchidagi e, belgini olmoqchi bo'lsak nolni qilamiz misollarda qarab chiqamiz e, oddiyroq bo'lishi uchun bizlarga e, nima deydi a b c d e f g qilib olamiz ya'ni adashtirmaslik uchun undan ham oddiysi misol uchun aytaylik Iı, 0, 1, 2, 3, 4 deymiz bu belgilar hozircha yana o'zgartiramiz print qilamiz misol uchun aytamiz s o'zgaruvchining sizlarga nolinchi nima deydi nolinchi o'rinda turgan belgini chiqarib 0-da bizarda nol turibdi shunchaki oson ko'rinishi uchun qildik hozir o'zgartirib qa'raymiz mana natija ko'rdik 0. xuddi shunday misol uchun uchinchisini olmoqchi bo'lsak uchi ko'rsatamiz uch agar mana 5 yozsak bu yerda besh ko'rib endi nima 5 beshinchi belgi yo'q bizlarda xuddi shu sababli bizarda xatolik keladi ya'ni chegaradan ya'ni ma'lum bir qiymatdan oshib ketganligini tushuntiradi ya'ni bunaqa belgi topilmadi deb xatolik qaytaradi bizga endi bular ozgina o'zgartiramiz A, e, B, C, D, E, f deylik e, misol uchun uch deylik xuddi shunday mana endi bizarga chiqdi ina e, a b s sanasak nol bir ikki uch to'rt mana 5 beshinchi o'ringa bizarga shu belgi to'g'ri kelaekan shuning uchun shu chiqaridi xuddi shunday endi mafiaham qarab chiqamiz mafiar ham xuddi shunday minus bir man boyagi ko'rganimizdek jadvalda minus birimiz a, ya'ni buyerda eng oxiridan boshlab chiqaradi bizlarga man f chiqdi ya'ni minus uch desak xuddi shunday minus bir minus ikki minus uchga nim to'g'ri kelarkan d ya'ni d saqlashimiz kerak D natija chiqdi xuddi shunday bu juda oddiy sodda misol ya'ni u faqatgina bizarga chiqarmasdan misol uchun bironta ik o'zgaruvchiga tamlab olishimiz mumkin ekan misol uchun aytaylik e, ikkinchi uchinchi e, indeksdagi yoki aytaylik nolinchidagi keyin bo'lsa print xuddi shuni natijasini chiqarishimiz mumkin mana uch a chiqdi ya'ni uchinchisida no bir ikki uchinchisida uch turibdi nolinchisida uch a chiqdi ko'rib turganingizdek Uh, yana stringni ma'lum bir haligisi bor bizlarda maxsus belgilar deyiladi yoki istisno holatlar xuddi shunday misol uchun qo'sh tirnoq yoki slash o'zin bular nima bu ko'p uchrashimiz mumkin bularni qisqacha tarif berib ketaman single cloud backslash, e, backslash new line e, bu qanday holatdaman ayrim holatlarda bizlarda e, single cod ya'ni shu holatda yana bizlar ishlatishimiz kerak bo'lib qolishi mumkin man misol uchun bunday deb olsak aytaylik oddiy xuddi shunaqa holat bo'lmoqchi bo'lsa print qilib chiqarmoqchi bo'lsak bizlar nima tabiiyki xatolik kelib chiqadi chunki bu yerda satrlarni qayerdan boshlab qayerdan tugashini ko'rsatadi bu holatda bo'lsa nima deydi adashib qolasiz shuning uchun holatda har bir maxsus belgilarga bizlarga shunday slash belgisini qo'ysak ya'ni buni e, inkor qiladi aynan shuni o'zini e, oddiy satr ko'rinishidagidek ishlatishi mumkin natijasini ko'ramiz mana ma qo'shtirnoq a holat bo'lgan holatda ham bizlarda qo'shniroq chiqardi Kengi maxsus belgimiz bizlarda back sleshni o'zi mana bu yerda ko'rganimizdek boyagi o bilan ishlagandik agar xuddi shunaqa bizar backslash lash ishlatmoqchi bo'lsak shunaqa xatolik kelib chiqadi ya'ni bizlarda aynan bu single qo'shtirnoqni biza inkor qilmoqchi bo'lyapmiz lekin bu yerda shunaqa xatolik kelib chiqadi shunaqa holatlarda ya'ni slash o'zini o'zi ham inkor qilishi mumkin ya'ni istisnos sifatida ko'rsatishimiz mumkin qilamiz xuddi shunday yana bu yerda bitta narsaga e'tibor berish kerak ya'ni bu yerda hozi biz ikkita belgi yozgan bo'lsak ham buni uzunligini hisoblasak bizlardan nima bo'ladi bitta belgi hisobiga o'tadi bu mana ko'rib turganimizdek uzunligi birga teng xuddi shunday endi keyingisini qarab chiqamiz ya'ni keyingisiizda I, slash en hisoblanadi bu new line hisoblanadi ya'ni yangi qatorda yozish misol uchun lane bir desak line line ikki deymiz ya'ni de ya, mas, ı, yazılgən, bu yerda ko'rib turganimizdek hammasi bitta qatorda yozilgan bo'lsa ham lekin bu yerda bizlarga bu belgi slash n gəm, new line ya'ni yangi qatorda yoz degani xuddi enter bilan teng kuchli hisoblanadi mana lane bir lane ikki ko'rib turganimizdek bizlarga alohida alohida chiqib xuddi shunday tap tap bo'lsa bizarda bo'shliq qoldiradi ya'ni space emas ya'ni probel bitta holatda bo'lsa bunda bir nechtabh ko'rib turganimizdek man xuddi shunday va oxirgisi bake space bake space degani orqaga bitta o'chirish buni ham shunday bitta misolda qarab ko'ramiz mana bizarga line bir bor edi bu yerda ba nima deydi bak space qilib ya'ni bitta belgini o'chirdi bular haqida qisqacha shular edi ya'ni ko'proq har xil holatlarda misollarda o'zlaringiz tekshirib ko'rishlaingiz mumkin yana bir stringning ustida yani formating strings deyiladi paytenda bular bir nechta turlardan iborat bo'ladi ya'ni old style ya'ni eskicha oldingi misol uchun c oilasiga mansub ko'rinishdagi misol uchun formating hisoblanadi ya'ni formatlash bu nima degani bun oddiy qilib aytganda ya'ni bizlarga string ya'ni matnlarni ichiga biron bir o'zgaruvchi yoki qiymatlarni nima qilish joylashtirish hisoblanadi bu qanday hozir misolda ko'rsataman ya'ni bizlar bironta string yozmoqchi bo'lsak aytaylik oddiygina kara karani bajarmoqchimiz xuddi shundayman yana shunaqa holatda misol uchun bizlarda qo'lda yozib chiqishimiz mumkin lekin dasturlashda har narsani xuddi sh bunday e, to'g'ri yo'l hisoblamaganligi uchun bizlarda xuddi shunday dinamik holatda ya'ni o'zgarishular yoki ya, aynan e, matnlar ko'rinishida ya'ni bu yerda man tenglik ko'rinishi bor bu yerda ko'paytirish belgisi bor xuddi shularni saqlangan holda lekin bu yerda o'zi hisoblashda jarayonni qilishda bizlarda aynan formating misol keltiradi bu shunchaki oddiy misol man bu yerda ko'rm lekin bizlar natijasini yozishimiz kerak agar bizlarda misol uchun shunaqa holat bo'lib qolsaki qanday ya'ni bizlarga yozmoqchimiz uch e, bilan oltiemas aytaylik bu yerga to'rt bo'lsa buning o'zini natijasini avtomatik tarzda hisoblagan uzg holda o'zgarishi kerak shularni shunaqa holatlarda bizlarda bizarda formating misol keltiradi ya'ni hmm, formatlash deyiladi mana bu holatda birinchisini ustini ko'rsataman e, nuqta e, format bu yerda misol uchun endi vergular e, vergullar orqali nechta bizar o'zgaruvchi qo'ymoqchi bo'lganmiz bo'lganimiz qilamiz bu yerda misol uchun xuddi shunaqa qavslar ya'ni bu yerda e, oddiy qilib aytganda xuddi shu holatlarga yani, shu joylarga mana birinchi ikkinchi uchinchi figural qavslarga ma'lum bizlar xohlagan qiymatni qo'ydigan qilamiz misol uchun uch to'rt keyin bo'lsa misol uchun o'n hmm, ikki yozsak hozir oddiy holat xuddi shundiy ko'ribman ko'rib turganimizdek uchta mana birinchi holatda bizarda birinchi o'rindagi birinchi bo'lgan i s qo'ydik to'rtta ikkinchi holatda va o'n ikki uchinchi holatda bu qor e, yerda e, ya'ni faqat o'n ikki emas ayna uch ko'paytirilgan to'rt deb yozsak ham bo'ladi bemalol ularni nima qiladi hisoblagan holda yozish mumkin keyingi holat bo'yicha mana bu bu ko'rinishda bular misol uchun s oilasiga mansub bo'lgan formatning usuli hisoblanadi mana protsent va d belgisi bu yerda d degani desiml ya'ni butun sonlar ko'rinishidagi o'zgaruvchilar haqida gap ketyapti hozir misolda ko'rsataman qanday farqlar haqida d o'zgaruvchi belgimiz xuddi shunday tenglik yana bitta o'zgaruvchi protsent belgisi va qavs ichida xuddi shunday ketma ketlikda ya'ni oldingidek misol uchun bir biriga mos bo'lgan holda qiymatlarni qo'yib ketaveramiz uch to'rt uch ko'paytirilgan to'rt xuddi shunday misollarda mana ko'rib turganimizdek natija olamiz mana bu yerda aynan nimaga d yozilgan deselani ko'rsataman uch butun besh bizar qo'yishimiz mumkin ha shu holatda mana ko'rib turganimizdek mana i uch butun beshni o'rniga bu yerda d ya'ni butun son e'tibor berib berganimizdekyaxlagan ham xuddi shunday uchni o'zini oldi shunda farqi bu holatlarda misol uchun fout qilib o'zgartirishimiz mumkin shundagina farqi bor umuman olganda boya misol uchun ko'rsatganimdek man misol uchun bu qanaqa holatlar bo'lishi mumkin string holat bo'lishi mumkin d misol uchun integer yoki float. ya'ni bizlar hattoki haligisini ko'rsatishimiz mumkin aniqlik darajasi bo'yicha bularni o'zlaringiz misollarda ko'rib chiqasiz bu shunchaki unchalik chuqur to'xtalib o'tmadim ba odatda eskisi shunchaki shunaqa misollar borligi haqida takrorlab ketyapman keyingi holatda ham xuddi shunday misol uchun formating a, yana nima aynan noqulayligi sababli misol uchun bular agar ko'payib ketgan sari misol uchun mana ko'rib turganingizdek birinchi bu yerda adashadigan holatimiz bu yerda misol uchun s sd ketadi уже sanashda va ketma ketlikda aynan qaysi qaysi kelishimiz uchun misol uchun echkamas adashib ketishimiz mumkin va bitta qatorga sig'maydi bu kamchiliklar nima uchun olt eskicha usullar bunda ham xuddi shunday misol uchun formating holatdaman misol uchun to'liq misollarda ko'rsatmadim umuman olganda xuddi shu muammolar kelib chiqadi bu holatga misol uchun man bilmaymiz albatta bu yerda indekslar qo'yishimiz mumkin endi newstal ya'ni zamonaviy usul ya'ni ko'p aynan paytonda emas va boshqa dasturlash tillarida xuddi shunaqa narsa bor interpolation deyiladi ya'ni matnlarni to'g'ridan to'g'ri bizlar biron bir o'zgaruvchilar v bu yerda sodda va tushunarli ko'rinishda qiladi shunchaki bizlarda stringni boshlanishiga f belgisini qo'ysak bo'ldi bu f e, formating usuli deyiladi ya'ni qo'sh tirnoq e, farqi yo'q e, bo'lish mumkin ya'ni e, bu yerda birdan to'g'ridan to'g'ri turda, shunaqa son qiymat yoki o'zgaruvchilar qiymat qo'yib ketishimiz mumkin Ha, misolda ko'ramiz yangi usulda s e, qo'shtirnoqda e, esdan chiqib ketmaymiz belgilab qo'yishimiz kerak e, mana 3 qo'shilgan to'rt xuddi shunday uch qo'shilgan to'rt print s deb chiqarishimiz mumkin mana xuddi bu faqat son qiymat emas uch bilan to'rt misol uchun a o'zgaruvchiga taminlab misol uchun boshqa qiymatlar a bo'lishi mumkin bu yerda b bo'lishi mumkin bu yerga a bilan b holatda qo'yishimiz mumkin xuddi ko'rib turganimizdek yana biza juda oddiy va sodda tushunarli ko'rinishda bu usuli an xuddi shunday bugungi darsimizga misol uchun stringlar mavzusi shulardan iborat edi ya'ni keyingi uh, uh, yani darsimizda yana bir katta mavzu bor string slising deyiladi ya'ni u stringni ma'lum bir oraliqlarga bo'lib olish bugungi darsimiz shulardan iborat edi